Banda gulga qaraydi. Rangiga, shakliga, rangiga, hidiga, qushlarning rang-barangligi, ularning shakliga, go'zalligiga qaraydi-da, aqli lol qoladi. Albatta bu go'zalliklarni yaratgan zot ham o'zi albatta go'zal bo'lgan zot. Ba'zida ana shu bir ayrim mahluqlarda chiroyi, go'zalligini qarab bizni hayrat ushlaydi. Lol qolamiz. Tilimiz kalima kelmay qoladi-da subhanalloh deb yoramiz. Agar mahluq shunchalik chiroyli bo'lsa, uni mana shu yo'qdan bor qilib shunday chiroyli qilgan Alloh taolo o'zi qanday go'zal ekan. Bir qushni ko'rsatishyapti, mana kallasining rangini o'zgartiryapti. Sayrayapti, bir pushti bo'lyapti, pat. Tasavvur qiling. Sariq bo'lyapti, qora bo'lyapti. Buni ko'rib turib, lol qilmay ilojingiz yo'q. Mana shu Alloh taoloning go'zal san'atini ko'rgan, mana degan muhandislar, me'morlar Allohning san'atiga qoyil qoladi-da,